Bo'lsa shunaqangi savollar tayyorlab qo'yganman Azmiga. Mana shu paytda men hammaga aytdik, xohlasanglar kesib olib tarqating. Treyderlarni teoriya kurs orqali treyder qilib bo'ladi deb o'ylamayman. Men tradingni insonlarga o'rgatib bo'lmaydi deb hisoblayman. Endi shartta qo'ysiz. Ta'lim berish uchun siz mutaxassis bo'lishingiz kerak. Bu oson ish emas, Azbi. Men sohada 100 ming dollar topmagunimcha hech qanaqani gruppa обучение bunaqa narsalar qilmayman. Men odamlarni hech qachon urishmaganman, yomonlamaganman sizda. Motivatsiya uchun ustoz bitta biror bir daromad qilgan hisobingizni ko'rsating. Hech bo'lmasa 100 ming dollar desa, siz ko'rsata olasizmi yo'qmi? Azbi vaqt ko'rsatadi. Siz menga hozir 10 ta bola berasiz, 10 ta bolangizga 1 million dollardan beraman, kelishdingmi? Eng muhim bitta so'z bor, natija. Qilib turgan ishingizni o'zingizga necha foizi? 90% o'zimga. Gapingizga qo'shilmaydi. Buning sababi bor. Assalomu alaykum aziz obunachilar. Mana biz bugun Dubay shahridagi ma'lum bir joyga mehmonga tashrif buyurdik. Do'stimiz bir mutaxassis Dubayni o'zbek o'g'loni zavq etgan inson ofislariga tashrif buyurdik. Ismlari Azbek. Azbek, assalomu alaykum. Bu insonni hammalaring Aziz Xalikov deb taniysizlar. Bilasizmi? Azbek bu podkastni va bu uchrashuvni deylik, bunaqangi bir rasman ravishda insonlar meni fikrimcha bir necha yil davomida kutishgan va talab qilishgan. Birga ko'rishinglar, gaplashinglar, bu narsani tasvirga tushiringlar, fikr almashinglar, biz bu narsani ko'raylik. Bu yerda sohaga yoki o'zimizning ishlarimizga juda ham ko'p vaqt sarflaymizda. Odamlar aytishadiki, har doim ishlayverasizlarmi va shuncha ishlaganlaringni manfaati ko'proq o'zlaringami, qilib turgan ishlaringni yoki kimga? Xalqami? Avvalambor hammaga assalomu alaykum. Ko'pchilik menimcha uje yozdi. Men kutgan uchrashuv deb kommentariyaga live bo'lganda yozishgan bo'lardi. Men bu yerda narsani aytib ketaman. Do'stlar, shunaqangi savollar tayyorlab qo'yganman Azbiga. Hamma kutgan savol. O'zi ko'pchilik menimcha bilmaydi, biz tanishganimizga 6 yil bo'ldi. 2019-yil tanishganmiz. Aniq esimda 2019-yil. Men razvedkaga borgandim o'sha payt. Ofisga. Keyin Ascapitalga endi o'sha paytda o'rtoqlar Ascapital O'zbekistonda kam sonli, deyarli yagona bo'lgan o'quv markazi edi. Uramiz hali yo'q edi. Uramiz Shvetsariyada edi hali. Kam sonli. O'shanda tanishgandik. Bilmadim ko'pchilik, lekin meni jonli efirimda eng ko'p talqin qiladigan insonlardan birisiz. Biznikida ham siz asalik haqida fikringiz degan savol, men o'ylaymanki bir kamida bir 500 marta o'qiganman bu savolni. Endi nima deydi, har bir insonni avvalo o'zini fikriga ega bo'lish kerak. Shaxsan mana bu insonni haqida fikringiz deyshadi. Ko'p o'zi normal savol, bunday o'ylab qarasangiz. Lekin mayli, birinchi savolim qolib ketdi. Mayli, shu narsadan boraylik. Azmi Firuzbek Aliyev haqida fikringiz. Firuzbek Aliyev haqida fikrim. Bilasizlarmi, biz kasbdoshmiz-da. Mana qarang. Biz o'quv kurslari bo'yicha konkurentmiz. Hammaga aytyapman. Biz o'quv kurslari bo'yicha konkurentmiz. Lekin treyder sifatida biz kasbdoshmiz. Bizni o'rtamizda qanaqadir nima deydi, yoki kelishmovchilik yoki qanaqadir tushunmovchilik bo'lishi mumkin emas. Chunki biz bir sohada ishlaymiz. Bizning maqsadimiz o'zimizni sohani himoya qilish. Biz bir-birimizni nabarat himoya qilishimiz kerak boshqalardan, to'g'risida. O'quv kurs, endi bu o'quv kurs mana shu paytda men hammaga aytdik, xohlasanglar kesib olib tarqatinglar. Menga aytishadi. O'quv nimaga odam pul topish? Ichingizda yig'ilib qo'yanyapti. Yo'q, menga aytishadi, qarang. Nimaga shuncha tradingdan pul topib kurs o'tasiz deyshadi. Javob: pul uchun. Men batta kerak emas, o'zlar savol berib. Yo'q, qarang, boshqa. Yo'q, insonlar qanaqa, qarang, inson qanaqa javob kutadi. Biz qanaqadir o'zimizni mana qarangda, insonning o'zini aurasi bo'ladi. Agar u inson o'zini aurasidan chiqadigan bo'lsa, u inson emas-da. Qalbaki, masalan, qarangda, menga aytishaman, masalan, biz kurs o'tamiz. Ha, to'g'rimi? Men hozir qanchalik haqiqatni gapirmay, fikr o'zgarmaydi. Shuning uchun men doim insonlarga kerak javobni berishga harakat qilaman. Ular xohlagan javobni bersangiz mazada. Insonlar mana bu yerda bir necha million dollar boshqaradigan treyderlar o'tirishadi. Men bilan birgalikda savdo qilib, lekin biz pul uchun kurs o'tamiz. Вот и всё. Mana insonlar bo'ldi, o'zlari uchun javob qo'ysin, boshqa savol kerak emas. Endi protsentga o'taylik. Mana shu qilib turgan ish, ya'ni o'z uchun manfaat va xalqqa qanaqa manfaat. Men qilib turgan hozirgi kundagi ish, ya'ni har qanday ish o'zimni eng qimmat narsani sarflayapman, investitsiya qilyapman. Bu vaqt. Pulni qayta topsangiz bo'ladi.
даже sog'liqda qayta topsangiz bo'ladi hozirgi yoshimizda. Ma'lum bir narsalarda qayta topsangiz bo'ladi, lekin vaqtni hech qachon orqaga qaytara olmaymiz va qayta topa olmaymiz. Men vaqtimni investitsiya qilyapmanmi, demak bu narsa menga manfaat keltirishi kerak. Bir gap borki, tarixni nafaqat odamlar o'qiydi, balkim tarixni yozish ham mumkin. Ya'ni men o'zim deylik o'tib ketganimdan keyin o'zim orqamda ma'lum bir yaxshilik qoldirmoqchiman va men qilib turgan ishlarni odamlar bilganlari mavjud, bilmaganlari mavjud. Ya'ni ommaga olib chiqadigan ishlarim bor, bizneslarim, o'zim savdolarim va hokazo. Ommaga olib chiqmaydiganlarim, lekin mana shu hammasi menga har kuni ertalab turib energiya beradigan narsa bu manfaat. Lekin manfaat menda bu taqsimlangan. Bu narsani taxminan 60-70% bu aholi uchun, xalq uchun, odamlar uchun. Uni 30-40% o'zimning manfaatim uchun. Chunki hayotda faqatgina egoist bo'lib yashaydigan bo'lsangiz, 100% o'zim deydigan bo'lsangiz, siz ma'lum bir yutuqqa hayotda erishmaysizda, u o'ladi energiyada. Har kuni motivatsiya bilan yashab bo'lmaydi baribir ham. Unga intizom, disiplina kerak. Sizda ham xuddi shunaqangi deb o'ylayman-da, taqsimlangan. Chunki ta'lim berish bu oson ish emas, Azizbek. Men uchun ta'lim berish savdodan ko'ra qiyinroq hisoblanadi. Chunki savdo qilib turganingiz, savdo tizimli bo'lgani uchun tushunarli. Har doim qiladigan narsangiz bir xil vaqtda lekin tizimli kelish bor-da, siz bu tizimli kelishda ancha qoqingansiz, ancha nima qilgansiz, oxiri anglab yetgansiz. To'xta, aka, mana birinchi qadam, ikkinchi, uchinchi, to'rtinchi, beshinchini qilsam bo'ldi ekan, ortiqcha narsa bo'lmas ekan. Va mana shu daromadga men rozi bo'lishim kerak ekan. O'rtacha daromad mana shu. Agar bundan yuqorisiga rozi bo'lsam, demak 100% riskovat qilishim kerak. Unga hamma katta daromad xohlaydi, lekin unga talab qilingan riskni xohlamaydi bu holatda. Men o'ylaymanki, sizda ham bu kabi holat taqsimlangan deb o'ylayman-da. Chunki yana bir bor takrorlayman, ta'lim berish Azizbek oson emas. Bu narsani mazga yetishim kerak emas. Buni o'zingiz juda ham yaxshi bilasiz. O'quvchilar soni siz savat boshlagansiz. Psixologik tomondan ta'lim berish juda ham qiyin. Masalan, siz o'quvchilaringiz bilan qanaqa muomala qilasiz men bilmayman. 99.9% o'ylayman. Hozir qanaqa gaplashsangiz men bilan deyarli shunaqa gaplashasiz deb o'ylayman. Lekin men unaqa emasman. O'quvchilarimni so'kovuraman kerak payt. O'tirganlar. Efirda hozir zapis ketayotgani uchun so'ka olmayman. O'rganib qolishgan. Lekin uje ba'zilariga yoqishni boshlagan. Sababi, qarangda, u inson meni ta'lim jarayonimdami eng muhim bitta so'z bor, natija. Agar men uni so'kib natijaga chiqaradigan bo'lsam, nimaga endi yo'q? Nimaga endi u rozi bo'lish kerak emas? Aytaymi, yana ego. Endi pozitsiyamiz biroz ikki xil ekan. Masalan, o'sha bosib o'tilgan yo'l bo'yicha va o'sha protsent bo'yicha. Ya'ni manfaat protsent bo'yicha. Qilib turgan ishingizni o'zingizga necha foizi? 90% o'zimga примерно. 90, balki undan ham ko'proq o'zimga. Namuncha ko'p. Sababini aytaman sizga. Sababi egoist ekan deb o'ylamang, buni sababi bor. Qarang, raqamlar aytyapti. Yo, qarang. Masalan, bosib o'tilgan yo'ldan boshlaylik. O'sha qiyinchiliklarni. Qarang. Biz biroz odatiylikdan agar chiqmasak, o'sha odatiy insonlarga aylanib qolamiz. Ya'ni odatiy 90% odamning oylikka ishlashi, nimaga odatiylikdan chiqishimiz kerak? Ya'ni ko'pchilik aytadi, mashaqqatlari, bosib o'tgan yo'llarini bosib o'tish kerak deydi. Men qanaqa mashaqqatli yo'lni bosib o'tganimni eslay olmayman-da. Ya'ni men sohani shunchalik yaxshi ko'rganmanki, o'rganish davomida maza qilganman-da. Ruschasiga aytganda kayf qilib o'rganganman sohani. Va masalan, men slip depozit qilmaganman, chunki xarakter konservativda. Ya'ni nimaga endi odam slip qilish? Endi shatda qo'ysiz. Yo'q, hammasi pulini yo'qotgan. Yo'q, qarangda, mana qarang. Kreditgan depozitingiz yo'qolgan bo'lishi mumkin. Yo'q, qarang, mana birinchi depozitim yo'qolgan, $36 qo'ygan. bo'lgan ekan. Endi qarang, uni ham robot slip qilganda, endi men baribir o'zim tan olgim kelmaydi shu narsani. To'g'ri, men knopka bosib, men o'zim slip qilmaganman, qanaqadir riskka berib, azarga berib. Xato orqasidan. Xato orqasidan. Lekin undan keyin men qaror qilganman, sohani yaxshilab o'rganaman. O'zimga ishonch bo'lgandan keyin savdo qilishni boshlayman и так далее. Тем более menda напряжение bo'lmagan, chunki investorning puli bu, onam o'zlari birinchi investitsiya и так далее. Shundan keyin-da, masalan, siz hech qachon hech kimni ayblamaysiz. Men hech kimni hech qachon ayblamaymiz. Nimaga? Chunki biz yaxshi yashayapmiz. Chunki biz hayotimiz yaxshi-da, biz yomon emas-da. To'g'risi-da, men hayotimdan nolimayman, o'shaning hech kimga hech qachon ayb qo'ya olmayman. Demak, bundan kelib chiqib, meni fikrim qanaqa? Agar biz hammamiz mendagi fikrlasak, ya'ni agar hammamiz yaxshi yashasak,
hech qanaqa muammoga hojat qolmaydi. Shuning uchun men 90% o'zim nimaga hamma mendagi fikrlashini xohlayman. Ya'ni hamma o'zi haqida o'ylasa, demak hamma yaxshi yashaydi. Agar hammada pul ko'p bo'lsa, agar hammada hayot yaxshi bo'lsa, demak boshqa insonlar haqida siz qarang, xalqning manfaati haqida o'ylayapsiz. Demak siz o'sha xalqqa manfaati kerak. Demak xalqqa shu narsalar kerak deb o'ylayapsiz, to'g'rimi? Xalqqa shu narsalar kerak bo'lmay qolsa, hamma Shvetsariyada kim qanaqa manfaat haqida o'ylaydi? Hamma yaxshi yashaydi. Hamma bir-birini o'ylaydi, hamma xalqni o'ylaydi. Yo'q, avtomatik. Bu narsa avtomatik. Qarang, hamma eng kam ish haqi necha ming frank? 4600 frank eng kam ish haqi, to'g'rimi? Ishoning, kimdirlar manfaat haqida o'ylash shart emas u yerda. Hamma o'zi bilan o'zi tinch, chunki hamma yaxshi yashaydi. Shuning uchun men 90% примерно o'zim manfaatim. Endi qarang, mana shu yerda ikkita joyda men o'zimning fikrimni qo'shmoqchiman. Siz bir narsani to'g'ri aytdingiz, mana men shunga sal aniqlik kiritib qo'ymoqchiman, odamlar sal noto'g'ri tushunib qolishmasin, hali manmalikka kirib qolmasin degan ma'noda gaplaringiz. Biz yaxshi yashayapmiz, shuning uchun odamlarga nisbatan negativ fikrda emasmiz degan gapingiz va bundan oldingi aytgan gapingiz, men sohani boshlaganimda ham qiynalmaganman, men sohani yaxshi ko'rganman. Bu degani, bilasizmi, sizda ma'lum bir kapital bormi yoki ma'lum bir narsa hayotda bormi yoki yo'qmi, siz o'zingizni yaxshi his qildingiz degani. O'sha paytda ham pulungiz yo'qlik paytida ham, hozir ham pulingiz borlik paytingizda ham o'zingizni yaxshi his qilyapsiz. Bu degani materialni, ya'ni pulga bog'liq, jismoniy narsalarga bog'liq emas. Sizni baxtli bo'lishingiz jismoniy narsalarga bog'liq emas. Albatta menda ham xuddi shunaqangi. Men baxtli bo'lishim uchun menga avvalambor bolam sog' bo'lishi kerak. Avvalambor ayolim bilan muomalam yaxshi bo'lishi kerak. Uydagilarim rozi bo'lishi kerak mendan. Uydagilarim sog' salomat bo'lib yurishlari kerak, hayot bo'lishlari kerak. Shu narsa mening boyligim. Bu narsani agar siz bu meni kelib turgan energiya ulardanda, ya'ni oyimdan, adamdan, bolamdan, ayolimdan men ularni ko'rib, ularni baxtli bo'lishlarini ko'rib, o'zim baxtli bo'lib ketaman, o'zimda energiya paydo bo'ladi. Bo'ldi. Bu narsani pulga sotib olamiz. Xohlasangiz ham, xohlamasangiz ham pulga sotib olamiz. Hozir bu narsa ma'lum bir insonlarda bo'lmasa, men o'ylaymanki, albatta bu nuqtaga ular ham yetib kelishadi. Keyingi aytib turgan gapingiz bu, men odamlarni hech qachon urushmaganman, yomonlamaganman dedingiz-da. Endi men sizga mana shu yerda bu narsani nima desam bo'ladi? Aksini aytmoqchiman men sizga bu narsani. Qancha men sizni tanimagan bo'lsam, har yili kimnidir topasizki, Instagramda o'sha odam gap eshitadi, o'sha odam bilan bahslashasiz, o'sha odamga deylik tarbiyaviy savod deylik, bu narsani tarbiyaviy savod o'tkazasiz. Lekin bu narsa mavjud. Agar siz menga boshqalarning hayoti qiziq emas, 90% manfaat o'zimga yo'naltirilgan, men yaxshi yashayapman. O'sha 10% shu-da. Endi menda 70% manfaat xalqqa bo'lib turib, 30% o'zimga bo'lib turib, men umuman Shvetsariya pozitsiyasi tanlab neytral bo'lganman. Qarang-da, o'zi bu protsentlarni o'zi aniqlab bo'lmaydi. Qarang, savol bering, sizga shu savolga javob bering. Nimaga u odamlar bilan urushasiz, urushib kelgansiz? Dalcha yana urushasiz endi kerak bo'lsa-da. Nima narsa sizni hali tinch qo'ymaydi-da, hali chetga o'tib keta olmaysiz shu narsaga qaramasdan. Bu yaxshi savol. Endi o'zi protsentlar gaplashamiz, o'zi men hech qanaqa mera yo'q bu protsentni aniq o'lchab beradigan. Eksklyuziv ma'lumotlar bering, hech qaysi aytmagan, eksklyuzivligi. Ichizlik. Mana masalan, mana sizga savolda, qarang. Ko'chada ketyapsiz-da. Bitta, например, kichkina tasavvur qiling, bitta kichkina qizcha, qizaloqda katta bir yigit masalan do'pposlayapti. Mana shu ssenariyda nima qilasiz, sizni qiladigan vazifangiz? Aralashaman, himoya qilaman. Iloji yo'q, to'g'rimi? Например, endi qarang-da, sizga sababini aytaman. Masalan, bir kuni menga bir ayol yozdi-da, Instagramda yozdi. Hozir mana shu yerda men sizga bir gap aytay. Sizga yozgan ayol sizdan bir kun oldin menga yozdilar. O'qidim, ko'rdim-u, aytdimki, tushundim dedim. Keyin u ayolga aytdim, rasmiy ravishda ushbu muammoni hal qilish yo'lini men u ayolga yozdim. Keyin bir joyda menda fikr o'tib ketdiki, agar shu ayol hozir Azbekga yozganda, Azbek hozir efirga qo'yardi bu narsani dedim. Ertangi kuni shu narsa. Mana o'zida chiqyapti. Tasavvur qiling, inson hayotida ba'zi bir voqealarni siz исключительный momentda bu. Masalan, men e'tibor bermayman. Buni qarang, mana buni qarang. Bunga nima deysiz? Yozishadi, e'tibor bermayman. Gapirmayman. Ismlar faqat aytmaylik. Yo'q, ismlarni aytmaymiz. Просто bir ayol yozdiki, bir insonni o'qidim.
pulni qaytarib berish kerak edi. Shunaqa kelishuv bo'lgan. Shunaqa kelishuv bo'lgandi. Men mayli dedim. Summasini aytsak bo'ladi. Summasini ham mayli, men yarim $500 atrofida agar. $500 atrofida o'zi 1000 to'langan ekanmi, yarimini hech bo'lmasa bering deb aytdim. Mayli nima bo'lsa ham qarang, ayol kishi lekin chestniyda. Ya'ni aytayapti, men bilim berdi baribir deyapti. Mayli yarimini bersa ham dedi. Keyin onam og'ir ahvolda edilar, onam o'tib qoldilar dedi. Bunisini menga yozishmadi. Yo'q, endi qarang, Pulimni olishga yordam berib. mani oddiy bir даже oddiy bir trading yig'ishtirib qo'yamiz. Oddiy bir erkak sifatida chestimga tegdi shu narsa mani. Va bir insonni qanaqadir $500 eng yaqin insonidan ayirgan bo'lsa, например, qanaqa balki pul yetmagandir, nimadir masalanda og'ir ahvolga tushib qolgandir. Va men balkim bu tasodifdir. U yolg'on gapirilmaganmikin. Hamma narsa tarafini ham tanganing ikkinchi tarafi ham bor, lekin bir inson har xil qanaqadir yolg'on narsani to'qishi mumkin, lekin gap ona haqida ketar ekan, men jim tura olmayman bu narsaga. Aynan shu voqeadan keyin men o'sha insonni ruschasiga aytganda 12 ta o'jit qilaman dedim-da. Aynan bir ayol kishi-ku, u yolg'on gapirgan bo'lgan taqdirda ham ayol kishi-da u. U siz ham o'sha yerga qarab ketib turadi-da, u odam o'zi asli tegida buni bilamiz, kim aslida xatoni o'sha opamiz o'zi aslida biz ham buni bilamiz, lekin baribir bunga chekkadan qarab, men qarab tura olmayman. Endi bu bitta voqea. Ha, bundan oldingilari-chi? Bu ko'p bo'lmagan, bundan oldingilar ko'p. Men kamida sizga bir 3 ta sanab berishim. Bilmadim, men ko'p oxirgi paytlar eslay olmayman, to'g'risi. Bu yaqinda ham mana bo'ldi, shu bir kriptovalyuta yo'nalishi bo'yicha ham bir ozgina tortishib qoldingiz. Kriptovalyuta endi u mayli, ukamiz mendan uzr so'rab udalik qilib tashladi hamma narsani, to'g'ris. Endi hamma nega men shunga hali aynan siz duch kelib qolaverasiz-da. Endi bu narsachi mana qani start deganlar. Menga o'xshab e'tibor bermasangiz bo'lmaydimi? Mana shu tomonlamasiga havasda bo'ladi-da, lekin indamay o'zingiz qilaverma. Endi bilasiz bu xarakterda. Oilada faqat bitta farzandmisiz? Biz 3 ta farzandmiz. Singlim bor, ukam. 3 ta farzand. Men bilmas ekanman, lekin 3 ta. Ko'pchilik bilmaydi. Ko'pchilik bilmaydi. Kim? Ukam bor. Yo'q, kattadan boshlab. Men eng kattasi. Siz eng kattasi. Keyin o'rtanchasi singlim. Singiz? Kichkina ukamiz. Kuz. Ular qayerda hozir? Dubayda? Ukam Samarqandda yashaydi. Toshkentga kelib turadi. Singlim Turkiyada yashaydi. Ko'rishib turasizlar? Ha, ko'rishib turamiz. Ha, yaxshi. Ukam keladi Dubayga. Singlim O'zbekistonga keladi, u yoqda ko'rishamiz yoki men boraman, u har xil shunaqa qilib sayohat qilib yuramiz. Endi qarang, siz bu yerga nechinchi yil keldingiz Dubayga? 2020. 2020da kelgan oxirlarida kelganingizda, bilasizmi, odamlarda kim bilan ko'rishmasam, agar biz ikkalamizni ham taniydigan bo'lsa bu insonlar, menga har xil savollar berishadi-da va ming afsus, bu savollar hammasi sizni haqiqiy hayot kechirmoqdamisiz yoki bu hayot qalbakimi degan ma'noni beradigan savollar. Ya'ni Aziz Xalikovda o'sha paytdagi McLaren'i arenda bo'lgan. Eng mashhur savollardan biri Aziz Xalikov mashaynik. Shularga bir aniqlik kiritib ketaylik. Endi men sizni 19-yildan buyon taniydigan bo'lsam, biron marta shu xayolga bormaganman nega? Nima deb javob berasizmi? Siz hozir qanaqa javob kutyapsizmi? Yo'q degan javob kutyapsizmi? Qarang, bu javobingiz menga emas. Bu men kameraga qarab aytaverasiz bu javobni. Bu narsani men aytishimga sabab, mana qarang, bir voqeani sizga eslataman-da. 2000 adashmasam 21 yo 22 edi. U paytda sizni osmon rang McLaren bo'ladi. Ha. O'sha paytda judayam ko'p insonlar menga va o'zingizga ham kommentariyalarda gapirgan. Bu arenda bu. Bu arenda bu. Bo'lganmi shu narsa? Ha, bo'lgan. Hozir ham bor-ku. Unga hozir ham bor bu. Nima deb javob qaytarsiz? Men shu narsalarga men bilasizmi nimaga? Men bir narsadan xafa bo'lib ketaman-da. O'zbekistonda ma'lum bir sohaning mutaxassislari, ya'ni deylik biz moliyaviy bozor ishtirokchilari bo'lsak, birlashishni o'rniga bizda hamma bir-birini negadir yomon ko'radi-da. Hamma bir-birini yomon ko'radi.
Hatto biz biznes yo'nalishida raqobatchi bo'lishimiz mumkin, lekin kasb yo'nalishida biz do'stmizda, chunki bir-birimizga raqobatchi bo'la olmaymiz u yerda. Siz daromad qilsangiz men xursand bo'laman, men daromad qilsam siz xursand bo'lasiz. Men zarar ko'rsam sizga hech qanaqangi issiq sovug'i yo'q, siz zarar menga issiq sovug'i yo'q. McLaren $1000 turadi arenda o'sha paytlar $1000 arendasi kuniga. Arenda oyiga, kuniga. Men u mashinani 1 yil haydadim. Endi hisoblaymiz. Bir kuni $1000 tursa, bir oyda $30,000 bo'ladi, to'g'rimi? O'shanda $360,000 to'lagan bo'laman. Xuddi shunday. 1 yilda. O'sha McLarenni o'zi undan arzonga olgan bo'lsam men. Odam o'ylab ko'rish kerak. Bola qachondan McLaren haydaydi? Kuniga $1000 dan tursa, 1 yil haydagan bo'lsa, например. Undan keyin Ferrari oldim, например. Uni ham hisoblaylik. Corvette'ni ham arendaga olib Toshkentga olib borgandirman balki. Hali ham arenda to'layapsiz kalerga. Hali ham balki например-da. O'zbekistonda moliyaviy bozor ishtirokchilarini har qanday yo'nalishda, har qanday uslubda ishtirok etib turganlarini birlashtirish planini, maqsadini birgalikda boshlab bersak. Birgalikda. Ha, ammo avvalgi ochilib turgan mana shu g'alati mish-mishlarga nuqta qo'ygan holda. Nima dedingiz? Давай. Mish-mishlarni davom ettiramiz. Yo'q, mish-mish shart emas. Men aytib o'tganimdek, nima deydi? Bilasizmi, inson ko'pchilik hisoblaydi-da. Siz nima deb o'ylaysiz? Sizni ko'ra olmasligidan shu kabi gaplar kelmoqdami sizga? Har xil sabablar bo'lishi mumkin. Ya'ni inson tasavvur qila olmaydi ba'zida. To'xta deydi, $300,000 mashinani bu qayerdan oldi deydi. Men deydi, oyiga deydi, o'zi $200 topsam necha yil ishlayman. Birinchi sabab. Ikkinchi sabab, siz aytgandek, shunchaki ko'ra olmaslik bo'lishi mumkin. Har xil sabablar bo'lishi mumkin unga, to'g'risi. Endi hasad yaxshimi yoki havas, har bir insonning o'ziga havola. Biz har doim kimgadir havas qilib katta bo'lganmiz. Hasad qilib emas. Обучение, именно ta'lim berish jarayoni qayerdan tug'ilgan sizda? Nega aynan ta'lim berish? Zo'r savol. Meni o'zimni prinsiplarim bor-da, обучение masalasida. Men o'zimga o'zim aytganman. Men sohada $100,000 topmagunimcha hech qanaqani gruppa обучение unaqa narsalar qilmayman prosta. Sababi qarangda, bir inson sizni oldingizga sizga ishonib katta maqsadida kelyapti. Tasavvur qiling, любой moment sizdan bitta inson so'rasa, motivatsiya uchun ustoz bitta biror bir daromad qilgan hisobingizni ko'rsating, hech bo'lmasa $100,000 desa, siz ko'rsata olasizmi yo'qmi? Mana shunaqa narsa bo'lishi kerak. Ya'ni meni o'zimni shunaqa bir qadriyatim bo'lganda. Yo, avval ta'lim berish uchun siz mutaxassis bo'lishingiz kerak. Avval lekin bizni ko'ryapsiz, u hozir mutaxassis to'g'ri deyapsiz hozirda. Yo'q, hozir mutaxassislarni ko'ryapsiz-ku. Ya'ni tasavvur qiling, menga ustoz bir yillik natijasi ko'rsating desa, nima deb o'ylaysiz? 100 ta kurs ochgan insondan nechtasi ko'rsata oladi? Mana ukam $100,000 daromad, 1 yillik stabilniy rezultatim 100 ta odamdan nechta inson ko'rsata oladi deb o'ylaysiz? O'ylaymanki, har bir sohada soxta ishtirokchilar ham mavjud. Har bir sohada bu narsa bor. Bu narsadan qochib qutula olmaysiz. Bizni sohaga keladigan bo'lsak, siz mana 19-20-yillarda bir dona qo'lingizdagi barmoqlar yetardi-da, nechta odam borligini sanab chiqish uchun. Imенно ta'lim yo'nalishi bo'yicha. Hozirgi kunda siz bilan meni qo'limga qo'ysangiz ham yetmaymiz. Astanovkadan ko'proq. Astanovkadan ko'proq. Va mana Xitoy mashinalari O'zbekistonga kirib kelib turganda kimdir boshlab berdi bu narsani, yaxshi daromad ko'rdi, odamlar buni ko'rdi, arqadan juda ham ko'p odam shu narsa bilan shug'ullanishni boshladi va albatta firibgarlar ham paydo bo'lishdi-da. Bizni sohada ham shunaqa, ma'lum bir narsa rivojlanyaptimi? Albatta soxtalari ham paydo bo'ladi, firibgarlari ham paydo bo'ladi, har qanday ishtirokchilar paydo bo'ladi bozorda va bu narsani faqat kim bozorda qoladi yoki qolmaydi, azbiy vaqt ko'rsatadi. Chunki maqsadsiz qilingan, ya'ni maqsad pul bo'lgan biznes ko'p yashamaydi-da. 1 yil bo'lishi mumkin, 1,5 yil, 2 yil bo'lishi mumkin. Undan keyin sinadi u narsa. Chunki maqsad faqat pul. Tushunyapsizmi? U keyin odamlarni aldashga o'tadi, yana maqsad pul. Bu normal holat o'zi aslida. Bu inson uchun sama saboy narsa. Ya'ni maqsad pul. Hammani ko'rayotgan insonlarning ham maqsadi pul. Hozir bizani to'g'risida bu faktda bu narsa maqsad pul. Maqsad pul bo'lishi normal holat. Biz aslida moshennik deb o'ylayotgan insonlar bor-ku. Mana shu insonlarning ko'pi aslida hozircha xato qilayotganini bilmayotgan insonlar. Ana nazarimda bu kabi sohada mutaxassislar qovish uchun avvalambor aytib o'tganimdek vaqt kerak. Keyingisi, bilasizmi, agar o'sha meni maqsadim muvaffaq bo'lgan va mana shu maqsad sari harakat bo'lgan. Va maqsad sari harakatda men o'zim uchun avval aytgan, men ta'lim olish yo'nalishida emasman o'zim. Avval ham sizga aytganman. 2017-yilda agar moliyaviy bozorlarda professional karyera boshlangan misol,
Va birinchi million shvetsarskiy frank investitsiyani 17-yilda olgan bo'lsam, man avval sohani yaxshilab o'rganib, investitsiya jalb qilib, o'sha pulni boshqarib, natija qilib, undan tashqari tajriba yig'ib, dальше asset management kompaniyada ishlab, Rossiyaga qarardi, yopilib ketdi, hozir Amerikaga qadimiz. Dальше yana mana shu yo'nalish bo'yicha davom etib o'sib boryaptimi? Yevropa markaziy bankida ham man praktika qilyapman, misol uchun. Ko'chmas mulk investitsiya yo'nalishi bo'yicha ham Germaniyada praktika o'ynayman. Yevropa degan bir joy bo'lardi, o'sha betlarini qurilib turdi, o'sha yerda o'zizga ko'chmas mulkka salom kirishni ham o'rgatishadi. Bu portfel investitsiya qo'yganman deb aslında o'sha aktivlarni boshqarish, boylikni boshqarish yo'nalishi bo'yicha. Bu yo'nalishda 4 yil, 5 yil juda katta natijaga erishgan holda ana o'shandan keyin O'zbekistonga kelib, shunda ham asset management va wealth management kompaniyaga asos solmoqchi ekan. Faqatgina shu qonunchilik bu yerda hali mukammal ravishda rivojlanmaganligi uchun va insonlar hali tayyor bo'lmagan, chunki minimal investitsiya kompaniya Shvetsariyada minimal investitsiya firma regulyatsiyasi bo'yicha 1 million shvetsarskiy frank. Grubo $1 million. Ta'lim berishdan avval men keyin o'ylaganman, bu yo'nalishda O'zbekistonni rivojlantirish uchun bizga o'sha yerda aytishardiki, agar bozor shakllanmagan bo'lsa, avval bozorni shakllantirib, buning uchun odamlarga bilimda o'qiting. Ana bundan keyin qilmoqchi bo'lgan biznesingni qiling. Mana shu narsani, mana shu strategiya bo'yicha men hozir O'zbekistonga ketmoqdaman va o'ylaymanki, agar hamma ham aksariyat insonlar agar mana shu kabi strategiyani tanlashsa, maqsad birinchi navbatda pul emas, hech bo'lmasam o'zini rivojlantirib turib, keyin mana shu rivojlanganligini tajribasini boshqalar bilan bo'lishsa, maqsadga muvofiq bo'ladi deb o'ylayman. Siz aytdingizki, maqsad pul degan narsani biz gaplashdik. Siz aytdingizki, hamma narsada maqsad pul. Lekin keling, men bu narsaga ozgina e'tiroz bildiraman. Sababi bir misol keltiraman, siz o'quvchilarimga ko'p keltiraman bu misolni. Tasavvur qiling. Bir inson doktor bo'lmoqchi va bu inson xirurg bo'lmoqchi. Operatsiya qiladigan doktor. Agar bu inson haqiqiy odamlarni hayotiga hissa qo'shadigan, hayotni qutqaradigan, odamlarni davolaydigan darajada mutaxassis bo'lmoqchi bo'lsa, uni xatti-harakatlari faqatgina mana shu narsalarni o'ylagan holda bo'ladi. Pulni o'ylab, operatsion stolda bemor yotsa va doktor uni xirurg uni operatsiya qilsa, agar o'sha doktor birinchi darajali mutaxassis bo'ladigan bo'lsa va uni hamma deylik o'sha mamlakatda taniydi. Inson o'sha xirurg operatsiya qilib turgan paytida men o'ylamayman, shu pulni o'ylaydi. Mana $+1000. Mana e'tirozga momentum e'tiroz berib ketaman. Bitta inson og'ir ahvolda turibdi-da, operatsiya qilish kerak va operatsiya uchun pul kerak. Pul to'lamasa operatsiya qiladimi yo'q? Endi men jarayon. To'xtang. Manfaat haqida gapirishimiz lozim. Qarang, bitta insonga mana og'ir ahvolda keldi, masalanda. Operatsiyasi $50,000 turadi, masalan, yoki $20,000. Bitta xirurg bor, rostdan ham $50,000 operatsiya qiladi. O'sha inson oilasi $50,000 to'lamasa operatsiya qiladimi yo'q? Men aytib turgan narsa hozir boshda. Agar inson mutaxassis bo'ladigan bo'lsa, men mutaxassis nuqtai nazaridan gapirmoqdaman-da, u operatsion stolda doktor, xirurg, u faqatgina o'zini tizimini o'ylaydi. Tak, birinchi buni qilishim kerak, keyin buni, bilimiga asoslanadi. Tushundim, ya'ni maksimal maqsadi o'sha insonning hayotini qutqarish. To'g'ri. Va bu inson o'sha pulni o'ylamaydi. Lekin pul bu alternativ dohod bo'lib qoladi. Ya'ni побочный effekt. Bir dori ichasiz, boshingiz og'riyapti, bosh og'riq o'tib ketdi, jigarga salbiy ta'siri bor, boshga ijobiy ta'siri bor. Batda ham shunaqa. O'qidingiz, sarfladingiz, vaqt investitsiya qildingiz, hamma yoq yaxshi, hamma yoq zo'r. Bemor tuzaldi, pul o'zi keldi. Как побочный effekt bo'lib, siz orqangizdan keldi. Siz moliyaviy bozor ishtirokchisiz, kompyuteringiz oldida o'tiribsiz, nima odamlar ko'p pul yo'qotadi? Sababi bozorga kiryapti, maqsadi pul. Bo'ldi, batda boshqa maqsad yo'q. Pul o'zi qilib qo'yapti. Agar mutaxassis nuqtai nazardan agar bu narsaga qaraydigan bo'lsangiz, men bu bozorga kiradigan bo'lsam, o'tiradigan bo'lsam, o'zimga yarasha rejam mavjud, qadamlarim mavjud. Hop, soat nechi? Okey, menga hozirgi vaqt to'g'ri keladi. Mani bu ko'rsatkichlarim qanaqangi? Hop, bu narsa menga to'g'ri keladi. Bozor qanaqangi? Zo'r, yangiliklar qanaqa? Zo'r, statistika qanaqa? Zo'r. Hamma, to есть qadamma-qadam o'zini prosta shuncha yilga qilib turgan qadamlarimni bosib o'taman. Bo'ldi, pulni o'ylash yo'q, faqatgina konsentratsiya qadamlarda ketadi, bilimimda, tajribamda. Bizchi yo'nalishimiz boshqada. Masalan, aytmoqchi bo'lganimiz, sportda bo'ladi-yu, siz o'ng oyoqni yaxshi deb siz chap oyoqni yaxshi deb bu degani siz yaxshi yoki men yomon o'ynayman degani emas. Yo'q, aytmoqchi bo'lganim, umuman olganda, men tradingni insonlarga o'rgatib bo'lmaydi deb hisoblayman. Например, siz bilan gaplashsak bo'lsa, tasavvur qiling, o'zimni masalan kurs o'taman-da, lekin bari insonlarni tradingga o'rgatib bo'lmaydi deb hisoblayman-da.
baribir qiziqarli savollar, unda nimaga o'rgatasiz? Masalanda, raz insonni o'rgatib bo'lmasa ekan, nimaga unda bu insonlarni o'rgatasiz? Sraz javob berib ketaman-da. Trading o'zi menimcha fikrimga qo'shsangiz kerak. Bu trading sohani olaylik, insonni oynadagi aksiyaga o'xshaydi. Qanaqa inson shunaqa trading yoki qanaqa trader shunaqa inson. Bu Psixologik narsani har bir sohaga taqqos. yo'q, da o'shanaqa, ya'ni aytmoqchi bo'lganim, ya'ni men insonlarni oynadagi aksini ko'rsatishga ularga bilim beraman va bu tradingdan muhimroq narsa deb hisoblayman. Ya'ni unda sovuqqonlik bormi? Insonning hayot va vaqt taqsimoti qanaqa? Masalan, например, keling oddiy misol keltiraman sizga. Haqiqatan men insonlarga tradingdan boshqa narsalarni o'rgataman o'zi aslida, ishoning. Mana shu o'tiribdi-da bolalar. Aytyapti, ustoz, men qachon professional trader deb o'zimni hisoblayman deb savol berdi. Normal savol. Men unga aytdim-da, qorinni yo'qotsa edi. Bu yerda Fibonacci yo'q bu yerda. Bu yerda risk menejment yo'q, bu yerda psixologiya yo'q bu yerda. Men aytdim, qorinni yo'qotsang bo'lasan dedi. Sen hayotda o'zing uchun disiplining borligini, yog'li narsa yeyish kerak emasligini, gazirovka ichmasliging kerakligini, например, sport bilan shu, agar shuni o'zing uchun isbotlamoqchi bo'lsa, trading haqida gapirma. Traderlarni teoriya kurs orqali trader qilib bo'ladi deb o'ylamayman. Qo'shilmayman gapingiz. Unda menga yuboring trader shogirtlaringizni, men ularga millionlab to'xtang, endi sportlashmayman bilan. Siz menga hozir 10 ta bola berasiz, 10 ta bolangizga 1 million dollardan beraman, kelishdingmi? To'xtang. Endi orqaga chekinmang shu yerda. Siz aytdingizki, men qo'shilmayman dedingiz, demaysiz, traderlarni professional trader qilib bo'ladi deb o'ylaysiz, to'g'rimi? O'shanaqa 10 ta shogirdingizni menga yuborasiz. Yo, to'xtang. Qayerga yo'q? To'xtang. Tugataylik mavzuni, bitta mavzuni tugataylik. Qayerga yo'q? Siz menga 10 ta bola nasib 1 million dollardan har bittasiga beraman. Yuboramizmi, yo'qmi? Azbek, odam oldingizga yuborish va ularga 1 million dollar. Yo, siz shogirdlaringiz muammo emas. Uni amalga oshirish. Zafiksировать qildik, cho'ntakka soldik. Bola 50% meniki. Bo'l. Endi qarang. Gapingizga qo'shilmayman. Buning sababi bor. Sabab qanaqa? İnsonlarga teoriya orqali, ya'ni nazariy bilim orqali mutaxassis qilib bo'lmaydi trading sohasida deb aytyapsiz. Ammo maziyati men gapingizga qo'shilmayman. Nimaga? Har qanday amaliyotning orqasida avval nazariy bilim yotadi. 100%. Moliyaviy bozorlarni professional ravishda hozirgi soniyada tahlil qilishingiz uchun sizga tarix kerak. Tarixsiz siz bu narsani qila olmaysiz. Men sizga o'zi oldin qoida ham istoriya повторяется. Men sizga hozir Dow nazariyasini aksiomalarini aytib o'tirmayman. Bu narsani yaxshi bilasiz. Lekin Dow nazariyasini aksiomalariga biz agar tayanadigan bo'lsak, bizga nazariy bilim avvalambor birinchi nuqtai nazarda bizga kerak. Avval biz nazariy nuqtai nazarini sohani tushunib olishimiz kerak bo'ladi. Fundament qurib olishimiz kerak bo'ladi. Mana shu fundament mustahkam bo'lgandan keyin mana shu nazariy bilimning ustiga biz keyingina amaliyot qilishimiz kerak bo'ladi. Qanchalik nazariy bilimimiz, soha yo'nalishi bo'yicha tushunchamiz to'g'ri va mustahkam bo'ladigan bo'lsa, binoni fundamentda shuncha ko'p qavat bino qura olamiz. Shunchalik yaxshi amaliyot qila olamiz va har bir insonda professional darajasiga chiqish bu o'zini miyasida. Professional degani men misol uchun yiliga buncha pul boshqarib, buncha daromad qilsam, men o'zimni mana shunaqangi mutaxassis deb tushunaman desa, demak bu uni professional nuqtai nazari mana shu odam uchun professional maqsad u shunaqa. Kimgadir deylik 7-8 raqamli hisob raqamlar kerak va yillik daromadi ham shunga yarasha bo'lishi kerak. Kimdir aytadi, "Yo'q, men boshqachanga yo'l tanlayman" deydi. Hammani professional darajasi har xil. Misol, siz o'zingizni deylik, sportda aytasiz, весовой kategoriya bor-da. 100 kilolik boksyor bilan 50 kilolik boksyorni hech kim ringga olib chiqmaydi. Siz o'z yo'nalishingiz bo'yicha mutaxassis, men o'zim yo'nalishim bo'yicha mutaxassis. Siz professional nuqtai nazardan hayotda sizga mana narsalar kerak, karyeradan bu kerak. Undan u yog'iga intilmaysiz, yetadi siz, chunki o'zi bu oldingiz bo'lib turgan maqsad o'zi katta. Undan u yog'i o'zi bilasiz. Hali nima desam bo'ladi. Olmoqchi bo'lsak, forini yo'qotib qo'yishingiz mumkin. Menda ham xuddi shunaqangi. Hozir aytib o'tgan shu nuqtai nazardan men sizga aytyapmanki, nazariy ma'lumot orqali odamlarni mutaxassis bo'lmaydi deyapsiz. Men bunga nimaga qo'shilmadim? Sababi nazariy bilim mustahkam bo'lmasa, siz bunga hech qachon amaliyot qilib u odamni mutaxassis qila olasiz. Bu gapga qo'shilmadim. Tushundim. Balki sizga oxirigacha aytganda balki qo'shilgan bo'larmiz, balki
hozir aytib o'tgan hamma gapingizga 100% qo'shilaman. Hammasiga lekin qo'shilaman. lekin 10 millionni menga berasiz, men olib borib topshirib kelaman ularni. Yo'q, siz menga yuborasiz. Men bilet hammasini to'lab beraman. Hammasini. Sizni kabinet parolni menga berib qo'yasiz, o'ylab yo'qni hal qilib olamiz. Qarang, teoriya haqida gaplashdik-ku, treyderlarni men sizga tushuntirib beraman. Nimaga unaqa deganimni tushuntirib beraman. Sizga fakt muhimmi yoki sizni teoriyangiz muhim? Men uchun men ko'proq faktlarga tayanishni ko'raman. Teoriya qayerdan kelib chiqadi? Yo'q, qarang, men sizga tushuntirib beraman. Qarang, Qarang. Men sizga mana o'zimning o'quvchilarimdan fakt keltiraman-da. Masalan, men har xil yo'nalib, har xil hamma narsani sinab ko'rdim-da. Ya'ni teoriya kerak. Teoriyasi просто так tushunarli, o'zidan o'zi ishdan paydo bo'lib qolmaydi. Teoriya kerak. Qarang. Siz teoriya berasiz, bilim berasiz-ku. Manda ham birinchi nazariy bilim, undan keyin amaliy beriladi. Bilaman, qarang. Men nimani sinab ko'rdim insonlarda va yuzlab insonlar. Mana oldingizga bitta keldi, treyder. Unga siz berdingiz teoriya, berdingiz masalan. Farqi yo'q. Endi teoriya deylik. Teoriya berdingiz-a. O'sha teoriya siz bilasiz-ku, sizning bilimingiz darajasi. O'sha teoriya orqali siz daromad qilishingizni ham bilasiz, daromad qilib kelyapsiz. O'sha teoriyani berdingiz-ku, o'sha mana bir vaqt degan tushuncha bor-ku, boya gaplashdik. O'sha birinchi 1 yil bor-ku. O'sha treyderga bilim berib uni nima deydi, erkinlikka chiqarib olasiz-ku. Teoriyasi qanchalik kuchli bo'lmasin, u teoriyani siz xohlagandek u treyder foydalana olmaydi. Shuni natijasida u qachondir ertami kechmi professional treyder bo'ladi va ungacha bir ikkita depozitda baribir silib qoladi. Hamma shu narsadan o'tadi. Hamma o'tmaydi. Agar siz teoriyadan keyin uni o'zingizni g'oyalaringiz bilan amaliyotga olib ketsangiz o'tmaydi. Men uni sinab ko'rdim. Men treyderlarning gruppasida alohida bitta gruppani oldimda, ularga shunchaki teoriya bilim berdimda, hamma narsani o'rgatdim. Psixologiya, risk menejment, texnik analiz o'rgatdim. Gruppa keyin ularni erkinlikka chiqarib oldim. Baribir minus qildi. Bu ikkinchi Bunga o'ramiz kerak. birinchi ikkinchi gruppaga bilim berdimda, xuddi shu bilimni berdimda, lekin ularga o'sha bilimni tasdiqlash uchun alohida demo shotda o'zi savdo qilish uchun alohida yo'nalish berdim. Ikkinchisi aytdim, va sizlar o'zingizlarga o'ylang bo'lguncha men bilan birga savdo qilib turasizlar. Bu gruppa umuman minus qilgani yo'q. Chunki qanaqasi minus qiladi? Men o'zim buni ideya aytib turib, bolalar, qarang, men sel, chunki esinglarda men sizlarga mana bunaqa o'rgatdim. Shuning uchun sel men bitta. O'tibsiz, o'shaning uchun sel olasiz. Bu yerda bay olasizlar. Esinglarda men bunaqa bay Odamlarning qo'lidan, bolani qo'lidan ushlab yursiz, u albatta qoqinmaydi. da endi Birinchi aytgan gapingizga hozirgi harakatlaringiz to'g'ri kelmayapti. yo'q, to'xtang. Bu to'ysiz unutmay ketgan. Вот, men sizga просто bu gruppa bilan bu gruppani farqini tushuntirib beraman. Fakt qanday natija bilan tugaganini aytayapman. Bu fakt bu. Bu shunchaki bu meni fikrim emas, bu sizning fikringiz emas bu. Bu fakt. Men 10 ta bola o'rgatdim, baribir 9 tasi minus qildi, 10 ta bola o'rgatdim, 10 tasi plus qildi. Farqi katta-da, bu fakt. Shundan kelib chiqib, men bitta narsani tushunib yetdim. Treyderni ma'lum bir vaqt sohani qiyinchiligidan kelib chiqqan holatda uni siz o'zingizni o'sha o'rgatgan bilimingiz orqali savdo qildirib turishingiz kerak va uni boshqarib turishingiz kerak. Bu faqatgina ma'lum bir vaqt. Yo'naltirib turishingiz kerak va unda refleks paydo bo'ladi. Ya'ni bitta inson ertalab tongda turishi kerak, 3 ta turishi kerak. Budilnik qo'yadi. Bir oydan keyin budilnik qo'ymaydi. Biz budilnik turishni boshlaydi. O'sha budilnik bo'lib berishingiz kerak-da. Bu narsaga men rasmiy minglab shogird chiqargandan keyin bu narsa baribir siz bilasizmi, bilim berishda ham opit oshadi insonda va tradingda har vaqt o'tgan sari opitiz oshadi. Tradingda bilim berishda ham opitiz oshadi. Ishoning, haqiqatan ham meni kursimni tugatganlarni juda ham ko'p недовольный bo'lgani bu fakt. Men bundan qochmayman bu faktdan. Va buni men aniqladim-da, keyin aniqladim. Tushundingizmi? Bu meni xatoyim bo'lgan. Ya'ni insonlar, masalan, meni kursimdan keyin sizning kursingizga borganlar bor, siznikidan keyin meniga kelganlar bor. Bu normal holat, bu insonlarning shu yerda sizdan chiqib qolmaguncha gapingiz bo'ldi, o'zi bir savolni berib ketib, men oldimda bir nechta bir holat bo'lganda, bir insonlar oldimga kelib, menda o'qib turishganda, ular menga aytishgandiki, ko'z gap gapirmoqchi edim. Hop, mayli, gap bersan. Ular aytishgan, biz azga jo'natdilar, Asqar. Qayerga jo'natish? Siz oldingiz. Nimaga? Biz so'rdik, hatto o'qiylik deb sizni maslahat berib olish to'g'rimi ustida. Bu bir martalab bo'lmagan, bir necha marta boshqa qoladi. Shunga rostmi? Agar rost bo'lsa, u qayerdan kelib chiqdi bu narsa? Nimaga
Bunaqangi shu bo'lganmi bunaqa holatlar? Bunaqa voqea bo'lganini yo'q, mana qarang. Bunaqa holat man sizga insonlarni yuborganim bo'lmagan. Boshqa holat bo'lgan. Подтверждение deydi, tasdiq bo'lgan. Ya'ni man O'zbekistondaman, O'zbekistonda offlayn kursga bormoqchiman. Menga Uranus to'g'ri kelyapti deyilganda, Feruzbek yaxshi bola o'rgansangiz bo'ladi degan taklif. Farqini bu. Ya'ni aytmoqchi bo'lganim, man o'zidan o'z sizga hech kim yubormaganman. Chunki o'zimga yuboraman. To'g'risida, какие aytaman, haqiqatni aytaman. Askeptor boringlar Toshkentda, mani shogirdlarim yaxshi o'rgatishadi deyman. Sizga yubormayman, siz konkurentsiz menga bu sohada. Lekin sizni tanlagan insonlarga yo'q, bizga kelinglar demaganman. Unaqasi bo'lmaydi. U kelajakda ham bo'lmaydi. Bunaqasi. Chunki u insonning vibri va men siz bilgan inson sifatida Feruzbekni bilaman, bilmasangiz bo'ladi degan tasdiq bo'lgan. Tradingda bor-ku, bilasizmi? Negativ so'zlar, hayb narsalar tez tarqaladi. Buni biz bilamiz. Например, va tradingni qimor deyishlari, o'yin deyishlari to'g'rimi yo noto'g'rimi? Bu juda ham to'g'ri va juda ham yaxshi. Sabab bu narsa tarqalishi kerak. Chunki haqiqat ertami kechmi hammaga ayon bo'ladi hammaga bu narsa. Sababi bilasizmi? Qanchalik hayb bo'lsa, insonlarda shunchalik baribir qolismi yo'q informatsiya tug'iladi. Ya'ni trading degan so'z uje miyasiga kirdimi u narsani, uje u bizning yutug'imiz, siz bilan meni yutug'imiz. Nimaga? Chunki xalqaro moliya bozori bu har bitta davlatni iqtisodiyotini rejagi ekanligini biz bilamiz. Boshqa davlatlar uchun javob bermayapmiz. Xos tasavvur qiling. Masalan, Amerikan Wall Streetini biz bilamiz, biz Xitoy fond birjasini bilamiz, Yevropa fond birjalarini bilamiz, to'g'rimi? Va ular u davlat uchun qanchalik muhimligini bilamiz, to'g'rimi? Bo'ldi, bizga shu yetadimi? Bizning asosiy biz nima deydi? Asosiy mantiq nima ekanligini biz bilamiz, siz bilamiz, to'g'rimi? Shuning uchun o'sha qimor deyotganlar, qimorga trading taqqoslayotganlar, biz u insonlardan minnatdormiz va sizlar orqali soha rivojlanadi va bizga bu kerak. Sababi chunki biz birinchi qaldirg'ochlardamizda. Feruzbek trading sohasini O'zbekistonda rivojlantirishni va shu sohadan pul topish mumkinligini va treyderlik mavjudligini birinchidan boshlab bergan insonlar. Shaxsan 2019 yo 20-yilgi agar biz 19da siz bilan tanishgan bo'lsak, o'sha davrdagi insonlarning soni hozirgi kunda juda ham kam qoldi. Biz bilan birga bo'lganlar yo'q. Hozir ular ko'rinmay qolishdi. Shunaqangi bir tendensiya ham mavjud. Yo'q, o'zi siz boya aytdingiz, az bermay ko'pchilik gapirib chiqaverasiz, ko'p e'tibor bermaysiz bo'lmaydi. Feruzbek, keling shu joyda ozgina tushib maqtanib ketay. Ruxsat bersangiz, o'sha men aytib chiqqan odamlarning 90% yo'q ketdilar. Kimdirlar, nimadirlar bo'lib, kimdirlar boshqa davlatlarda, o'sha aynan men gapirib chiqqan insonlar. Baribir. Va biz payt kelib, bilasizmi, bizni davlatimiz, iqtisodiyot vazirligi, prezidentimiz, men 100% beraman, ertami kechmi fond bozori rivojlantirish kerakligiga e'tibor berishadi. Men bunga 100% beraman. O'zi berishmoqda, o'zi boshlandi. Chet el tajribasini o'zi o'rganib chiqib, O'zbekistonda har mana shu chet el tajribasi asosida fond bozorini rivojlantirish. Men o'zim O'zbekiston fond bozorida 2018-yildan beri ishtirok etaman. O'sha paytda endi o'sha kuchli reklamalar kuchayib, O'zbekiston ichki fond bozoriga qiziqish juda ham oshgan. Masalan, aksariyat holatlarda IPO yo'nalishiga. Ammo hozirgi kunda O'zbekistondagi ichki fond bozorini ma'lum bir instrumentlari mavjudki, kerak bo'ladigan bo'lsa, aks fond bozoriga nisbatan ko'proq daromadsiz bo'ladi va bu instrumentlarning nomi obligatsiyalar. Xoh O'zbekistonda yevro obligatsiyalar, buni stock exchange'da xoh O'zbekistonda davlat obligatsiyalari, mahalliy valyutaning o'zini ichki bozorda va mahalliy valyutadagi korporativ obligatsiyalar. Mahalliy valyutadagi korporativ obligatsiyalar bank depozitlariga nisbatan ham katta daromad hozirgi kunda bermoqda. Chunki albatta korporativ obligatsiyaning riski yuqoriroq bo'ladi. U yerda garantiya bo'lmaydi. Banklarda hozir O'zbekiston depozitida qonun-qoida o'zgardi. 200 million so'mgacha garov mavjud, ya'ni o'sha kafolat mavjud. Davlat qoplab beradi, qolganini o'zi qoplab bermaydi. Ammo shu 1 milliard plyus bo'lsa, 5 ta bankka taqsimlasangiz muammo yo'q. Bitta bankda 1 milliard qo'ysangiz, hozirgi kunda o'sha muammo mavjud. 200 million so'm faqat qaytib keladi va o'sha rivojlanmoqda deb men sizga bu narsani aniq aytishim mumkin va
nafaqat fond bozor yo'nalishi bo'yicha, balkim chet el fondlari ham O'zbekistonga boshqa kompaniyalar orqali sarmoya kiritishmoqda. Unda bu haqida Telegram kanalimda aytgandim. Fidelity, Vanguard, BlackRock. Mana shular boshqa kompaniyalar orqali O'zbekiston ichida hozir mavjud. Ularda kapitallari уже bu yerda bor. Agar biz siz bilan bundan avvalgi mavzumizga nuqta qo'yadigan bo'lsak, ya'ni razgonning malishi, kasino deb aytilishi yoki sohani qimor qilgan insonlarga bu gaplar avvalambor moliyaviy savodxonligi past insonlardan kelib chiqadi. Bu birinchisi. Ikkinchisi, mana shu soha yo'nalishida firibgarlarga uchragan insonlardan shu gap kelib chiqadi. Sabab mana firibgarga uchrasam, ma'lum bir o'zim tushunmaydigan sohamda, bu soha lahatron deyman, firibgar soha deymanda. Shu va qanaqangidir firibgar va soxta moliyaviy bozor ishtirokchilari chiqib turib o'zlarini bu orqali ma'lumotni o'pib ketaveradi, tarqatib, bu bizga kerak, chunki baribir g'alvir borda. G'alvir bor, insonlarda ma'lumot bo'ladi, mana kimdir tushunmaydi, kimdir yomonlaydi, bu muhim emas. Muhimi qanchalik ko'p ma'lumot bo'lsa, baribir pokoleniya o'zgargan sari, kattalashgan sari o'g'liga yetadi, nevarasi takdalik bo'lib, bu har biridan o'tadi bir kun kelib ota-onalar, o'zbek ota-onasi bir kun kelib farzandi professional treyderlikdan faxrlanadigan payt keladi bir kun kelib. Unga biroz vaqt kerak. Unga albatta biroz vaqt kerak va sohani yetakchi o'rinlarida turgan insonlar ham shu narsani anglagan holda mana shu vaqtni qisqartirish rejasini qilib sohani noto'g'ri targ'ib qilmasligi kerakda. Misol uchun biz o'sha hisob raqamni tezda katta qilish, rasm yo'nalishi, uni ikkinchi nomi mavjud full marja deyishadi yoki hozir kichik hisob raqamni maksimal riskga qo'yib katta daromad qilish, bu hammasi bir-biriga sinonim, bitta yo'l. Va bu narsalar, bilasizmi, men o'sha o'zimning o'quvchilarimda ko'p marotaba aytaman, siz aytdingiz, razgonda men olib chiqqanman birinchida. Biz yopiq vebinarlar juda ko'pda. Bir oyda 2 marotaba bo'ladi. O'zimiz o'quvchilarga, bitirib ketgan o'quvchilarga, 4 yil oldin, 3 yil oldin deganlar ham hali ham bilamiz. Yopiq jamiyatda har 2 haftada bizda bo'ladi. Avvallari har hafta edi, hozir har 2 hafta. Har bitta qiziqarli mavzu haqida men ularni ogoh qilib turaman. Bolalar, bu mamnuda, bu bunaqa lekin ommaga chiqib, ma'lum bir insonga qo'lini ko'rsatib, bu mana shuni targ'ib qilmoqda, noto'g'ri qilmoqda deb hech qachon aytmayman. Sababi o'zimiz oilaga aytsak, shu narsani o'zi kifoya. Ko'p odam o'tiribdi, o'zi tarqatib tashlab boshqalarga aql Boya xalq manbasi haqida o'ylayotgan odam. Gap boshqacha. Xalq, qarang, mana shu xalq balki biz qarang, xalqqa 70% xalq, siz 60% meni maqsadim ko'proq xalqqa bilim berish, lekin xalqqa noto'g'ri ma'lumot berayotgan insonlar haqida hech sizdan bir negativ fikr ko'rmadim. Men qarang, agar xalqqa noto'g'ri ma'lumot berib turgan insonlar haqida har bir noto'g'ri gapiraman, ammo ya'ni u insonlarning gapini targ'ib qilaman, ammo ularning ismini aytmasdan. To'g'ri. Ikkinchidan, mayli tosh otilsa, men u toshga qaydarib tosh olib qo'yaman. Sababi o'tib ketib turgan kuchuk akkalar o'tib ketib tursa, siz unga akkalasangiz, siz inson bo'lmaysiz, siz ham kuchuk bo'lasiz. Xuddi shunga o'xshagan narsa. Mani pozitsiyam Shveysariya pozitsiyasi. Men neytral pozitsiyada. Xalqning manfaatini nafaqat ommaga chiqib baqir, chaqir, so'kish, kimdir uyish orqali bo'lishi mumkin. Xalqning manfaatini yaxshi, zo'r, sifatli bilim berib, ular dunyoqarashini o'zgartirgan holatda ham juda katta manfaatga erishish mumkin. Siz chiqib turib, siz yosh bolaga deyman narsa, qo'ling kuyadi desangiz, tiyadi. 100% tiyadi. Lekin ikkinchi marotaba tiymaydi. Qo'l kuyganlar. Yosh katta insonlarda bu narsa sal qiyinroq. Borib bitta kallasi uradi. Shu deb hozir mamtiga uraman endi deydi. Ya'ni boshqa masalan, mana shu razgon mavzusini olib chiqarib qarang, xalqqa foyda tegdi. Bu taraflama manfaat edi. Mana olib chiqdim buni. Birgalikda olib chiqdim. Men lekin adreslar bilan olib chiqdim. Mana shu razgonchi, mana shu yerda qochinglar bu holatda. Har doim negativ orqali ko'tarilish, negativ orqali ham qanday urushlar orqali sohani targ'ib qilish emas. U xolos to'lamasi ertadagi odamlar sohadan yiroqlashishni boshlaydi. Undan ko'ra odamlar to'g'ri ma'lumot berish kerakda. Bu mana shaxsiy fikr. Men agar ma'lum bir inson noto'g'ri fikr berib turgan bo'lsa, noto'g'ri narsa gapirib turgan bo'lsa, men chiqib gapiraman. Ulardan biri ICT SMC. Yangi videoni ko'rdingizmi? Katta xonada o'rangan opa-singillar o'tiribdi-da. Hamma elparimda
"Va!" deb baqiryapti. Misol qilib novostini kutib o'tirishibdi-da. Hamma full manjada tayyor. Yana mana chempion, mana gruppa. Endi bunaqa holatlar ko'p bo'ladi. Yo, endi aytmoqchi bo'lganim, endi har endi bittasini misol qilasiz, endi hammasiga tegishli bo'ladi. Endi baribir noto'g'ri xatti-harakatlar desak, bu o'rinli bo'ladi-da. Shunga meni fikrim, bu narsaga biz javob berishimiz kerak, bu narsaga biz aytishimiz kerak, gapirishimiz kerak. Albatta odamlarning ismini nima qilmasan, endi bu meni o'zimni shaxsiy nimamda, ma'lum bir inson zaytkisi boshida aytdingiz, balkim tushunmasdan qilib turgandir bu narsani. Shuning uchun u insonga avval ogohlantirish sifatida insonning ismini gapirmasdan turib, qatori shu narsani olib chiqib gapirsak bo'ladi. Va odamlar bu yerda o'zlari ham tushunib yetishlari kerak. To'xta, men noto'g'ri qilyapman. Tasavvur qiling, haqiqiy deylik, bu insonlarni o'zini haqiqiy deb biladi-yu. Ammo haqiqiy o'sha Wall Streetdan bir inson kelsa-da O'zbekistonga va O'zbekistonda ahvolini ko'rsa, chunki biz bilan siz ko'zga ko'rinmaymiz. Chunki aksariyat umumiy holatni baholaydi-da. Umumiy holatni ko'radigan bo'lsa, non-farmda siz aytgan kabi savdolarda yoki razmon qilib turganlarini $20 solib bir narsa qilib turganlarida ko'rsa, u yuragi yomon bo'lib qoladi u inson. U aytadi, bu konkret kazino deydi. Bu trading bas deydi. Maqsad bu emas deydi. novosti payti. Buy stop, sell stop. Bu necha yil oldin bilardik-da, masalan, biz ham qilishimiz mumkin, qilib turishimiz mumkin. Endi u boshqa narsa-da. Ya'ni ortiqcha pulimizni ma'lum bir qismini biz ham qilib ko'rishimiz mumkin, hech kimga aytmagan holda. Bu umuman boshqa narsa. Lekin buni bitta xonaga 50 ta odam yig'ilgan, hamma turib. Endi qarang, bundan oldin Bu rostdan kasinoga o'xshaydi bu. Bunaqangi videolar qanaqangi o'zi sodir bo'ladi? Meni bilishimcha, Bu videoni o'lib vaqt sifatida tarqab qo'yishdi. 10 tasi o'xshamaydi, bittasi o'xshab qoladi. O'sha video keyin target yoqiladi, reklama qo'yiladi. Endi biz buni o'zi hammamiz bilamiz, bundan bilsam bo'ladi. Buni Amirlar ko'rishga maza qiladi. Endi ular bilmaydi bu narsani. Shunga men o'ylaymanki, bu narsani deylik, mana shu imенно noto'g'ri sohani targ'ib qiluvchi va noto'g'ri yo'lga olib ketuvchi mavzular, full marja, razgon, kazino, qimor va hokazolarga nuqta qo'yishni avval o'zimizdan boshlashimiz. Ko'rdikmi, biz albatta bu narsaga reaksiya ko'rsatamiz. Siz o'zingizni stilingizda, men o'zimiz stilimda albatta. Boshqalarda ham iltimos qolardik, чтобы ular ham mana shu kabi narsalarni targ'ib qilishdan avval buni mohiyatini o'rgan. Haqiqatan ham bu moliyaviy bozorlarda bor narsami? Bu kabi tizimdan kim foydalanadi? Bu narsalar ishlaydimi yoki yo'q? Va mana shundagina birgalikda umumiy maqsadga erishishimiz mumkin. Ko'pchilik bo'lsak, kinob bo'lsak, men yaxshida Azbek. Men men kutyapman-da, ikkalamiz emas. Boshqalar ham bu davraga qo'shilib, mana shunaqangi chiroyli suhbat qilishni men qolib-qolibda. Hozir kimdan kimni so'ramay, farqi yo'q. Bu nuqta, bu nuqta, kim zo'r, men zo'r. Qanday shu narsa bo'lib qolganda, aksariyat holatlarda, hamma emas, aksariyat holatlarda. Bilasizmi, men mana Dubayga kelgan maqsadlarimdan biri bu o'sha treyderlar, xalqaro treyderlar bir hamjamiyati va kichik forum bo'lib o'tdi. Har xil mamlakatlardan ishtirokchilar kelishdi. Mongoliya, Ozarbayjon, Turkiya, Xitoy, Qozog'iston, endi men O'zbekistondan va O'zbekistondan boshqa odamlar ham bor edi va bir mongol keldi birinchi oldimga. Mongol kelib, O'zbekistonni eshitdi, yaxshi rivojlanyapsizlar, treyderlar ko'paygan demas ekanmiz. Lekin bilasanmi, bir shu qanaqangi o'qimlaring bor ekan yo'nalishlaringni startda qilib u marjin noqola bor ekansizlarda. Bu nima qilyapsizlar, to'xtatmayapsizlar, bu bo'lmagan narsa-yu deyapti mongollar. Kecha kechqurun bir qazarlar xayrlashib turdik. Ular ham bizni mehmon qilishdi. Biz ham ular mehmon qildik, birgalikda loyihalar quramiz deb Qozog'istonga borib, mongollar bilan ham biz haqiqiy atmosferada, trading atmosfera, fikr almashish, nima qilish, yo'qchilik, men O'zbekiston shunaqa qilyapti, chet ellar nima qilyapti. U inson nima deyapti? Inson aytayaptiki, "Bayhalo" dedi, shu nimani ko'rdim, ICT, DSMC, sizlarda hali ham o'sha narsa ketyaptimi deyapti-da. Nimasi? Ya'ni u nima demoqchi? U SMC, ICT ishlamaydi demoqchi emas. U mana shu kabi, bu SMC, ICT misolda gaplar. Mana shu kabi har xil yangi jarangdor nomli narsalarga hali ham ishonyaptimi xalqlaring? Bizda bu narsadan o'zi o'tib ketdik, deyapti. Misol uchun men SMCni hamma nimagadir o'sha hali video qilganimda o'ylaydiki, Firuzbek SMCni tan olmaydilar, yomon ko'radilar. Lekin videoni mohiyati unda bo'lmagan. Videoni mohiyati nimada bo'lgan? Aytgan. SMCmi, ICTmi, o'sha Michael tomonidan yaratilgan konsepsiyalar bu avvalgi mavjud bo'lgan konsepsiyalar, faqatgina uni nomi o'zgargan holda odamlarga taqdim qilingan xolos, boshqa narsa yo'q bu yerda. Keyin o'sha paytda siz bir
kimdir video tashlab berishdi. Agar adashmasam yo'q prямой efir qilganmidingiz yo nimami Instagramda bo'lgan ekan. Uni men gapirganimni o'z gapirgansiz. Mana Firuzbek video qilganlar deb o'shani gapirgansiz. То есть men aytmoqchiman, siz ham bu kabi narsalarni ko'rib aniqlay olasiz. Bu to'g'ri, o'tmishda bo'lgan narsa. Ishoning, biz bu SMC'ni konsepsiyalarini, haqiqiylarini o'qiganmiz, ko'rganmiz, ishlatganmiz. Uni основной teoriyalaridan biri Wycliffe bo'lgan, hammasini bilamiz. Nafaqat SMCIC, balki boshqa qanaqangidir jarayondor nomli tizimlar ham hozir mavjud bo'lib kelyapti-da, odamlarni nima desam bo'ladi, haqiqiy ilmdan chetga o'ngga suradigan. Tushunyapsizmi? Nima kulyapsizlar shunga baqirdi. Nimaga kulayotganimni qarang aytaman, masalan. Askiftil SMC o'tiladimi? Yo'q, SMC va ICT deganingizga kulgim kelyapti sababi qaranglar. Masalan, deylik smart moneyni bo'laylik-da. Mana shu smart moneyni genial strategiya deb hozir eng zo'r narsa deb ta'lim berayotgan bolalar bor O'zbekistonda. Mana shu bolalar bor. Xondivereniki shunday qo'yib qo'yish kerak edi, bularning ahvolini ko'ring. Просто qancha yetib olmaydi. Yo'q, qarang, masalan bor-ku. Smart именно SMCda, masalan, SMCda 80% analiz goldda qilinadi. Ulab o'tiladigan bilimda, qolgani valyuta FXda qilinadi. Endi qarang. FXda 80% vaqt range'da yuradi. Исходя из logikada qarang. Firuzbek degan strategiya tuzingda har bitta high-low proboydan keyin ложный пробой qilib, bitta strelka qilib qo'ysangiz SMC bo'lib ketadi o'sha narsa. Chunki 80% понятно, что demak range bo'lsa, demak high va lowdan keyin за счет qaytuvchi energiyani hisobiga ложный пробойdan keyin обратный движение bo'ladi. Например, zam yengil struktura qilmas, lampochka degan strategiya o'ylab chiqib bor-ku, просто так structure degan so'zni qo'shasiz-da, и пробойdan keyin ложный понятно, что рынок 80% range, flatda yuradi. Flatda yurgandan keyin понятно, что определенный ataldan keyin обратный движение bo'ladi, to'g'rimi? Akkumulyatsiya bu, distributsiya degan tushunchalar bu hammasi Wycliffe'dan kelgan narsa. Именно вот это o'sha agar biz masalan o'zi shunaqa video обращение bilan chiqmoqchi edim. Hurmatli trading kurs o'tuvchilar. Kelinglar, sizlar dars o'tasizlar, faqat oltinni olib tashlaymiz desak, hammasi kursda bizada yo'qolib ketadi kursga. Ishoning, kursga yo'qolib ketadi, yopilib ketadi kurslar. Hammasi oltin. Hammasi zo'r. Eng qizig'i, oltin agar biz moliyaviy bozor instrumentlarini, aynan xom ashyo yoki fond bozori instrumentlarini inobatga oladigan bo'lsak va oxirgi 100 yillik ular bergan daromad jihatini foiz tariqasida ko'radigan bo'lsak, oltin eng oxirgi o'rinni egallaydi va oltinni yurib berish qiymati foiz tariqasi. Ma'lum bir kriptovalyuta, ma'lum bir valyuta, ma'lum bir aksiya, ma'lum bir indeksga nisbatan ancha past. Lekin men haligacha tushunmayman, nega baribir ham oltin. Ular aytishadi, ko'p daromad keltiradi deyishadi-da. Hatto foiz raqamlar shuni aytmoqdaki, u unaqa emas, просто katta ob'yom olchiladi. Bir lot oltinda, bir lot valyutada har xil daromad beradi-da, u shu narsani ushlab qolishga, ob'yom bir xil degan narsada. Hatto hisob-kitob boshqacha albatta. Brokerlarni boquvchi instrumentga aylanadi oltin. Va treyderlarni ajaliga aylandi desa ham bo'ladi. Endi tilloni qo'yib turing. Tilloda hammani o'zini yarasha savdo uslubi mavjud. Biz o'zimizning avvaliga aytib o'tgan savdo uslublarimiz ham mavjud. Sizning o'zingizning savdo uslublaringiz mavjud. Siz savdo uslublaringiz bir tarafdan men havas qilaman savdo uslublariga, sababi ham kriptoda ham bo'lasiz, ham aksiyalarda, ham mumkinda ham day trading, ham swing trading. Men misol uchun scalpingdan boshlagan bo'lsam, endi tradingda, lekin hozirgi kunda uzoq muddatdaman, siz bu o'tgan safar ham ammo nega yomonki, chunki men o'sha uzoq muddatlik ta'lim olganman. Portfolio management, asset managementda men 5-15 yil yo'naltirilgan shu narsani men o'zimda o'rganyapman. Scalpingni nega boshladim? Chunki 20-yil Covid bo'lgan, o'sha YouTube hamal qolgandan keyin noiloj scalping qilas, day trading qilas, beringni boshqa ish yo'q. Kino ko'rmayman, boshqa narsa qilmayman. Kechqurun kitob, kunduzi savdo. Shunga o'shandan boshlanib hozir uzoq muddat. Bir savolga javob beraylik-da. Siz o'zingiz fikringizni, men o'zimning fikrimni, lekin siz boshlab berasiz. Bu savol shundan iboratki, moliyaviy bozorlarda haqiqatdan ham daromad qiluvchi, daromad keltiruvchi moliyaviy bozor ishtirokchilari uchun savdo strategiyasi va tizimi mavjudmi yoki yo'q? Sizning fikringiz? Mavjud. Mavjud. Meni ham fikrim mavjud. Qanaqangi ta'riflab bera olasiz? Siz uchun ideal daromad keltiruvchi tizimni strategiya. Men uchun ideal daromad keltiruvchi tizim
u aynan treyderni topgan yangi zagonoberimiz. Mana shu boshqa tushunchaga. Ya'ni har bitta tizimni masterglishni deb hisoblayman. Ya'ni klassikadan tashqari. Kasb shundasiz. Bu kasb shun o'lmaydi. 100 yildan keyin ham kiysangiz bo'ladi uni. Вот, balki man boshqacha futbolga kiyishimga to'g'ri kelib qolar. Например, biz nevaralarimiz boshqacha modelda chiqadi, lekin kasb shun o'lmaydi. Endi klassika shuning uchun umumiy aytmayman, endi u hamma biladi u narsani. Lekin man bozorda o'sha Zakonomerность deganingizda ham bu baribir ham do nazariyasi deb aytamizda, texnikalarga asos. yo'q, endi bilasizmi? Man oddiy misol aytaman sizga, qarang. Qo'polroq misol aytaman. Masalan, 2002 va 2007-yillar o'rtasida 2007 Ben hozir funt dollar deb biz aytasiz lekin. Yo'q. 2002-2007 yillar orasida yevro funtda 5 yillik flat bo'lganda va o'sha flatda uzunligi 600 funtni shunaqa tasavvur qiling. Bu degani o'sha paytda любой martingale 5 yil daromad bergan va dahshatli doxod berganda. Любой joyda bay olsangiz, sel olsangiz daromadi bayda yopmasdan turib sel olsangiz katta tasavvur qiling. 5 yil flat. Yevro funt olsangiz, mana shunda узкий koridor borda, oylik svi anaqada grafikda, например, 5 yil ichida. Ya'ni aytmoqchimanki, hech kim bozorda darsh bu dushida qanaqa bo'lishini hech qachon bilmaydi. Bu dushida aniq, lekin ma'lum bir vaqtdagi zakonomerность qachondir ishlashdan to'xtashini buni ham bilmaydi va bilishi ham shart emas, lekin baribir limit bo'ladi. Masalan, menda ham xuddi shunaqa zakonomerностьlar mavjudda. O'sha zakonomerностьlar, bilasizmi? Masalan, balansim 20% minusdan keyin men to'xtada u zakonomerность optimizatsiya qilish kerak. Va ungacha balki 5%, 17%, 14% qo'yish ham mumkin. Menda qanaqa? Men zakonomerностьlarni bozorda takrorlanuvchanliklarni qidiraman-da, buni topganimdan keyin uni tarixni tekshirib chiqaman. Masalan, oxirgi 20 yilda qanaqa ishlagan va bu tushi uchun foydalanishni boshlayman va limit poteriya qo'yaman. Ya'ni haftani ichida 7% prosatka bo'lsa, уже optimizatsiya qilish kerak. Nima nitak boshlandi? Demak, u zakonomerность to'xtashni boshladi. Xuddi ani 5 yil flatdan keyin flatdan chiqib osmonga uchib ketganda, Tizimda risk management ham albatta mavjud va quvurishdan u sama saboyda va o'shanda menda limit bo'ladi menda. Yevro funtda 5 yildan keyin osmonga 1,5 punkt otib olganda, demak, sell martingale uxlagan degani, например, tushunarli. Ya'ni, anu sikl tugadi, siklishni tugadi va любой u endi martingale tushunadi. Любой boshqa, masalan, yidi martingale emas, bittalik bitim va stop take strategiya ham, masalan, qachondir yomon ishlashi mumkin-da yoki ishlashdan to'xtashi mumkin-da bu narsa. Shuning uchun biroz nisbiyroq savolga, men nisbiyroq, chunki javob ham konkretniy bo'lishi qiyin-da, chunki siz strategiyangiz, o'zingiz ishlab chiqqan strategiyangiz qachon ishlamay qolishini bilmaysiz-da. Вот, meni fikrim ham xuddi shunaqa. Ya'ni bozorda aniq daromad keltiruvchi strategiya mavjudmi? Javob ha, mavjud, lekin u siklishli. Ya'ni u vaqtinchalik va u qaysi vaqt bilan bog'liqligini afsuski hech kim bilmaydi. Juda zo'r. Menga ham fikringiz juda ham yoqdi va o'ylaymanki, bu narsaga qo'shimcha qilib aytishingiz mumkinki, bu kabi strategiyalar mavjud, ammo bu strategiyani boshqarib turgan odam undan ham mavjudroq, undan ham muhimroq hisoblanadi, chunki odam moliyaviy bozor ishtirokchisi sifatida moliyaviy bozorga kirishga tayyor bo'lmasa, dunyodagi eng zo'r strategiyani berib qo'ysangiz ham uni ishlata olmaydi. Endi men o'zim qanaqa strategiya ishlatishim haqida aytdim, ya'ni ma'lum siklini zakonomerность bozorda qilaman va menga qiziq. O'zingiz Menda darajalar. Menda masalan darajalar, klassik uslublar, klassik patternlar bor, faqatgina bugungi bozorga to'g'ri keladi. Siz aytgandek, agar to'g'ri kelmasa, men ularni sal o'zgartiraman. Ammo asosan darajalar va men nima qilaman? Avvalambor men tanlab turgan instrumentni o'zimdan yaxshi bilishim kerak. Ayolimdan yaxshi bilishim kerak, do'stimdan yaxshi bilishim kerak. Keyingisi, uni nasreniysi qanaqa? Yangilikka qanaqangi rioya qiladi? Qaysi yangilikka qanaqangi rioya qiladi? Punktlari qancha takot boradi? Impulsni harakatlar bormi? O'rtacha xatari qancha? Bir yilda qancha bo'lgan? Oxirgi hafta qancha? Bir oyda qancha? Va qo'shimcha unga omillar. Bu instrument. Misol uchun neft, men yaxshi ko'raman neftni. Uni break even narxi qancha? Kompaniyalar neftni qaysi narxdan sotish kerakki, ularda daromadi 0 ga teng bo'lishi uchun sof daromadi, ularning moliyaviy hisobotlari. O'sha narxga yaqinlashganda meni tizinim o'zgaradi. Kunlik atar qancha?
necha punkt belgilab olamiz. Misol uchun hozir neft o'rtacha 200 punkt atrofida harakat qiladi. 180 200 punkt atrofida bir kunlik neftni harakati agar atandi bir oyligini inobatga oladigan bo'lsangiz, shu narsa asosida keyin tizim tuziladi albatta. Va albatta OPEC va OPEC Plus koalitsiyasini nazorat qilaman. Ularda neftning qazib olish dobechasi qanchalik oshadi yoki oshmaydi. Chunki oshsa supply oshadi, demand oshishi sekin pastga qarab ketishni boshlaydi. Va albatta men siz aytgan range topaman u yerda. Narxni bir necha yil davomida harakat turgan minimumi necha marotaba kelib ketgan va narxni eng yuqori maksimum. Mana shu range ni olganimdan keyin mana shu tizimni o'zim tayyor tizimni mana shu tizimga qo'ydim. Rangedan chiqib ketsa, menda mutlaqo boshqa tizim ishga tushishni boshlaydi. Sabab bu tizim range ga yo'naltirilgan, rangedan chiqib ketdimi, o'zi boshqa strategiyaga o'tishni boshlaydi. 45 neft agar 45 dollargacha yaqin bo'lsa, 45 dollarda pastga proboy qilsa, uchinchi tizim menda qo'llaniladi. Umumiy neft uchta tizim. Объем oshirishni boshlayapti. Yo'q, ajab, ob'em qanday oshmaydi. Siz o'ylagan qanday oshmaydi. Oshadi, o'z o'ylagandan oshmaydi. Chunki risk menejmenti menga bu narsani ruxsat bermaydi. Endi keyin azmi yana bir narsaga nazar solsak, bir taklifim bor. O'ylaymanki, obunachilarga ham bu narsa qiziq bo'lib qoladi. Sababi azmi suhbatimiz davomida kichik bir bahs qilmadik. Mana shu yerda hozir konstruktiv va faktlarga asoslangan bir bahs qilib ko'rsak, ya'ni taxmin qilib ko'rsak, bittadan instrument tanlaymiz. Va mana shu instrumentda yilni oxirigacha bo'lgan tahlilini aytib beramiz. Va ko'ramiz, kim bu yerda haq chiqdi, kim bu yerda nohaq chiqdi yoki agar ikkala taraf ham haq bo'ladigan bo'lsa, kimlar ko'proq bu yerda daromad bo'ldi. Aynan o'sha instrumentni mohiyatiga asoslangan holda. Albatta, agar siz deylik siz 1000 coin tanlasangiz, men neft tanlasam, foiz tariqasida ancha katta bo'ladi. Shuning uchun sizga marhamat. Har doim men boshlayman. Har doim men sizga tanlab qo'ymayman-da, keyin hali sizni tanlab qo'yman. Konkret bitta instrument aytaman. Demak, uni biz bugun datasini belgilaymiz va albatta. Demak, hozir narxini qarab olamiz efirdan keyin. Bu ARK Invest. Men shu instrument, men shu ETF ni tanlayman, fond tanlayman, ya'ni men Katie Woodga ishonaman. Вот, meni tanlaydigan konkret bitta kompaniya. Siz ishonmaysiz, siz ishonasiz. Men ishonaman. Chunki u fikrlashimiz o'xshab ketadi. Sababi aynan umuman o'sha VR olamiga investitsiya, dunyoda o'zgarishi yoki fintech ga ishonishi, imni ARK asosiy e'tiborini imni to есть искусственный intellekt bilan bog'liq kompaniyalarga qaratish etagan. U oldindan edi eng qizig'i bu narsa. Va imni investitsiya qilgan narsalar keyin ko'tarilishni boshladi. Va afsuski pravalniy ideya bu Nvidia bo'lgan. Aynan Nvidia uchishdan oldin sotilgan minusi. Agar Nvidia sotilmaganda ARK Invest eng mo'shli dohod qilgan fondlardan biri bo'lardi afsuski. Va hozir ARK Invest narxi global lowga yaqinlashib qoldi va o'ylaymanki, yilning oxiriga borib ARK Invest hozirgi narxdan ancha yuqorida turadi. Yaxshi, yana bitta instrument qo'shasizmi, qo'shmaysizmi? Mabodo savol. Nike bo'yicha fikringiz short, long? Long. Hozirgi tekushi narxdan yuqorida turadi. Demak, menda bu birinchi instrumentim neft. O'zing har kuni savdo qilib taxmin qilganim, hozirgi narxdan ko'ra yuqoriroqda turadi deb taxmin qilmoqdaman. Keyingisi bu, ammo juda katta yuqorida bo'ladi deb o'ylamayman, ammo sal o'sadi. Keyingisi bu S&P 500. S&P 500 ham hozirgi narxiga nisbatan meni taxminim bo'yicha yuqorida turadi. Endi bilmadim qanchalik bu yil oxirigacha amalga oshadimi yoki yo'qmi, chunki men hozirgi kunda ikkalasida ham pozitsiyam bor. Ikkalasida ham shu yerdan. Va 25 yillik tahlilimga ko'ra, statistikamga ko'ra har doim mana shu tizimim endi neft ham S&P'da ham yaxshi ishlab kelgan va mana shu krizislarga ham bardosh bergan. Chunki 25 yil avval inobatga oladigan bo'lsak, biz 3 ta krizis bo'lgan. .com bo'lgan, subprime mortgage crisis 2008-yili, 2020-yili. Hech qachon Amerikaga qarshi ketmang. Warren Buffett. Xuddi shunaqa. Bayden. Men o'ylaymanki, do'stlar, mana shunaqangi chiroyli bir suhbatda efirimizni yakunlasak ham bo'ladi. Azizbek, katta rahmat bizni taklif qilganingizga, vaqt ajratganingizga.
o'ylaymanki bunaqa suhbatlar oxirgisi emas, yana ham ko'p suhbatlashamiz va kelajakda qiziqarli loyihalarni hammamiz birgalikda moliyaviy bozorlar ishtirokchilari birgalikda xalq uchun, xalqning manfaati uchun amalga oshiramiz. Do'stlar, katta rahmat. Fikrlaringni, izohlaringni iltimos qilib qolardiki, kommentariyalarda bildirganim, balkim mani fikrimga qo'shilmas bo'lsizlar, balkim Azizbekning fikrlariga qo'shilmas bo'lsizlar. Biz bu narsani faqatgina hurmat qilamiz va to'g'ri qabul qilamiz, agar asoslangan va konstruktiv faktlar, dialog bo'ladigan bo'lsa. Katta rahmat. Keyingi podkastlarda ko'rishguncha Azizbek rahmat qildi. Sizga ham tashrif uchun rahmat. Baribir nima deyapsizlarni bilaman. Ikkinchi qismi qachon chiqadi deyapsizlar. O'ylaymanki, ikkinchi qismini o'zi O'zbekistonda olamiz. Azizbekga ham yana bir bor katta rahmat deb aytib qolamiz. Vaqt ajratganlari uchun, sharoit yaratib berganlari uchun. Hammalaring sog' bo'linglar, salomat bo'linglar va har doim daromad sizlarga hamroh bo'lsin.